Kelajak muhandislari xalqaro festivalining homiysi hisoblangan O'zbekiston texnologik metallar kombinati munosabat bildiramiz. Biz juda ham baxtiyormiz shu kelajak muhandislar tadbirini tashkil etuvchilariga hamda shu tadbirni biz tomonimizdan qisman bo'lsa qo'llab-quvvatlaganimizda. Shundoq muhandislar bizning O'zbekiston texnologik metallar kombinatiga juda ham kerak. Biz ko'ryapmiz, injenerlik sohasiga qiziqayotgan yoshlarimiz juda ko'p. Faxrli birinchi o'ringa namoyish etildi. Festivalda ishtirok etganlar haqidagi maxsus sertifikat. Nuks yoshlar texnoparki nomidan jamoamiz bilan 5 ta loyiha bilan qatnashdik. Gibrid traktor, qayta tiklanuvchi energiyada ishlovchi urug'lik ish agregati, sun'iy daraxt va undan boshqa loyihalar bilan qatnashdik va bizani tomonidan taklif qilingan loyihalar eng yaxshi loyiha deb Yaponiya tomonidan tashkil qilingan Expo 2025 ko'rgazmasiga yo'llanma berishdi va men juda ham xursandman. Bu imkoniyatlar uchun O'zbekiston texnologik metallar kombinatini o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bir necha yildan beri va aynan dron racing bo'yicha yaqinda kirib kelgan bo'lsak-da, mana shu natijalarni erishish nasib qildi. Xudo xolasa, bundan-da yuqori natijalarga erishishga harakat qilamiz. Buni modellashtirishimizga yordam bergan texnologik metallar kombinatiga rahmat aytamiz. Art Engineering loyihasini olib chiqqanmiz ko'rgazmaga. Art Engineering muhandislik va san'atni bir jamlangan yangi yo'nalish deb ayta olaman. Meni Yaponiyaga yuborayotgan homiylar texnologik metallar kombinatiga alohida rahmat.